Endi har qanday marosimlar uchun qovurdoq yoki assorti taomini zakaz qilib o'tirmasdan o'zingiz uyda tayyorlasangiz ham bo'ladi. Ishni go'shtlarni marinovka qilishdan boshlaymiz. To'liq retseptni video ostida yozib qoldiramiz. Marinovka qilingan go'shtlar qancha uzoq tursa, taomimiz shunchalik mazali bo'ladi. Gazli suv hamda to'g'ralgan piyoz bilan marinovka qilingan qo'y go'shtlari pishganida yumshoq hamda kichnarib ketmaydi. Taomda tiftellarimiz ochilib ketmasligi uchun 5-10 daqiqa qiymaga ishlov bering. Qozonga yog' solamiz, yog' qizigach karekalarimizni qip-qizil qilib qovurib olamiz. Karekamizni yog'dan ko'tarib, tovuq qanotlarini ham xuddi karekadagi qizartirib qovurib olamiz. Endi navbat tiftellarga. Tiftellarimizni qozonga bittalab solib, qip-qizil qilib qovurib olamiz. Qozondan hamma yog'ni ko'tarib olib, kareka, qanot tiftellarimizni solamiz. Ustidan o'simlik yog'i hamda suv solamiz. Kartoshkani tuzlab, ustiga solamiz. Xohishingizga ko'ra kartoshka solmasangiz ham bo'ladi. Taomimizni 40 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Past olovda dimlanib turgan taomimizdan pishgan kartoshkalarni suzib olamiz. Go'shimiz yaxshi pishishi uchun taomimizni yana yarim soatga dimlab qo'yamiz. Xil-xil bo'lib pishgan go'shtlarimizni qozondan ko'tarib, tegida qolgan yog'da kartoshkalarni qizartirib qovurib olamiz. Go'zal tabiat qo'ynida mazali assorti taomimiz tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, turkonangizni, robiyangizni hamda nodirangizni duo qilishni unutmang.